36, 37, 38, 39, 40. 4000ga Matischani onasini o'ppaganidan olib ketaman. Ye, o'rtoqlarim. Mana qarang, kechagi 12 nima qilding? 12 orqasiga Malibu Premier yopishtirdimda, tiqib yubordim Malibu qilib. Ye, assalomu alaykum, hurmatli do'stlarim. Nodir? Sizlar bilan do'st bo'lganim, borlaringga shukur, menga yordamlaring kerak. 4000 dollar naqd pulim bor. Bozorda eng oltin Matizini qarz bo'lmasdan minib chiqib ketay deyapman. Qancha naqd puling bor? 4000 dollar. Tentakmisan? Bozorda naqd pul qochgan. 4000 dollarga 3000 kredit chiqaramiz. Ideal Spark mindirib yuboraman. Qiynalib qolaman 7000 ga. Qiynalmaysan. Mana qara, necha puling bor? 7000. Nima mashina olmoqchisan? Spark. Qara, 7000 pulingga shuni 5000 dollar qo'shasan, 12000 bo'ladi. 12000 ga qop-qora Gentra 100% тонировка lari bilan beraman. Necha pul puling bor? 12000. Nima olmoqchisan? Gentra. 12 ga 8 qo'shamiz, 20 ga. Ideal Premier Malibu mindirib yuboraman. Malibuga qiynalib qolaman, jinnimisan? Qiynalmaysan. Malibuda qiynalib yurgan odam ko'rganmisan, hamma xursand bo'lib yurar. Hozir men 20 ming topsam, menga ana shu Premier Senga emas, Sen yaqinlarga, o'zingga berasan. yaqinlarga. Birpasda o'zingni qo'shib olasan, oshna. Yandex qilib ham uzaman-da, Uzib yuborasan, Odamlar meni- oyliging bor, ishing bor. Voy do'st, yaxshi ham do'sting. Malibu любой odam qizini beradi. Nodirdan 3000 dollar, 3000 dollar foyda qilibmiz. Qara, mana shu 3000 dollarga bitta zo'r Matizcha olib, o'sha выкуп ga chiqaraveraymi? 3000 puling bor. Nima qilasan? Naqd ishlatib 2000 kredit chiqaramiz, Spark olib beraman. Menga o'tmaydi, o'zimiz o'zimizga Ha, qiladi. мошенник lar ushadimmi? Nodir, ko'zingga nima cho'p tiqib olding? Senlar Malibu olib bergandan beri ko'zimda cho'p turadi. Kechasi kunduz uxlamasdan Yandex qilib ham uzalmayapman, bankrot bo'lyapman. Senlar ko'zimga cho'p tiqdingmi? Men senlarni ikkovingga. O'zingni bor. Shantaj qilma, nima muncha shantaj qilasan? Necha pul bilan keluvding? 4000 naqd pul bilan kelganman bozorga. Tagida qara, 4000 naqd puling bor ekan. Matiz olmaysanmi, naqd asal. Matizga deb kelganman. Kreditga olmaydi. Tentak. Akalar, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Sizlar mashina olib berasizlarmi? Necha pul pulingiz bor? 5000 pulim bor. Nima olmoqchisiz? Spark. Sparkni nima qilasiz? 5000 ga 10000 kredit chiqaramiz, Tracker zo'rini olamiz. Yuring yoqqa. Aka, aka. Sen tur. Jon aka, ishonmang bularga. Мошенник larga ishonmang. Ishonmagin, do'stingga cho'p siqadi, ko'zingga kelib uying kuyadi.